Kuniga 16 soat, haftasiga 7 kun, yiliga 52 hafta ishlasam ham haligacha meni odamlar omadli deyishadi. Eng ko'p serqatnov joylardan bittasi hisoblanadi. Aynan mana shu joy, teatralni chorraha deydi. Faqat o'quv markazimiz emas, nashriyotimiz, poligrafiyamiz va media bo'limimiz ham xuddi shu yerda joylashgan. O'zi siz aslida qayerdansiz? Qachondan beri shu Registonda ishlab kelyapsiz? Kelayotgan o'quvchilar bilan gaplashish, ularga markazimiz haqida ma'lumotlar berish. Sizni bu joyga, bu jamoaga qo'shilishingizga asosiy sabab nima bo'lgan deb o'ylaysiz? Sovg'a tariqasida esa ularga nashriyotimizning eng sara kitoblar to'plamidan mutlaqo bepul tarzda yetkazib beramiz. Bu divanimiz nima uchun? Aynan charchab qolgan paytlaringizda bemalol kelib, mana shunda o'tirib, yonboshlab olib, xudo xolisi mana az 5 minut uxlab olsangiz ham bo'laveradi. Kutganimdan ham a'lo bo'ladi. O'zim o'sha o'rganimni bilaman. Bu joyga mehrimiz tushgan uchun o'zim ham bu joyda alohida bitta uchrashuvlar uchun xona ajratib, mana shu joyda o'zim ustimda ishlaydigan xonaga aylantirib qo'yganman. O'quvchilarimizga alohida ligotalari bor. Bu ligota nima uchun? Ertaga bolani o'sha rezultati yaxshi bo'lishi uchun qo'yilgan darslar hisoblanadi. Haftada yana 3 marta qo'shimcha darslarga kirish imkoniyatiga ega. Xohlagan odam kelib, test ishlab ketishi mumkin. Kimyodan tortib, to matematikagacha, rus tilidan tortib, fizikagacha hamma yo'nalishlar, hamma nima uchun abituriyent lar uchun kitoblar chiqarilgan. Umuman olganda 4 yil oldin ekan. Abituriyent bo'lib kelganman bir paytlar. Kelgan menga yoqadi. Ingliz tili ustozim ayniqsa shoh qilib, quvnoq qilib o'tib beradi. Shunisi yoqadi menga. Ish faoliyatimni 2003 yildan beri boshlaganman. Mana salkam 20 yil bo'lyapti shu sohada ishlaganimdan. Bundan tashqari ingliz tilidan tashqari men italyan tili va fransuz tillaridan ham dars berib kelganman. O'zim yo'nalishim tarix ingliz tilida, shunga sharqshunoslik jahon tillari yoki yuridikaga. Alis topshirgan o'quvchilarimiz bor, masalan 7, 7.5, 6.5 mana shunaqa natijalar. Avvalambor bera tayyorlanganman. Allohga ming qatla shukr. Tayyorlanib o'qishga kirdik. Olim aka va Botir aka bo'ladi asl sababchilari. Bu rasmni shaxsan o'zim chizganman. Shu yerga olib kelib ilib qo'yganmiz. Hozirgi kunda media qanchalik bu o'quv markaziga muhim deyilgandek, yaxshi natijalarga birgalikda Registon bilan erishaman degan umiddaman. Xudo xolisa marafon kurslarimizni tashkil qilyapmiz. 7 kunda barcha zamonlarni shu ingliz tilida o'tiladigan barcha zamonlarni 7 kunda o'tib berish maqsad qilib qo'yganmiz. O'quv markazimiz haqidagi jurnallar, kitoblar bo'ladigan bo'lsa, bizda poligrafiya xuddi mana shu narsalarni qilib, tayyorlab, uni chiqarib beradi. Darajaga yetib chiqish uchun boshqalarda ham juda ko'p qo'shgan hissalari bor. Keyingi tashrifimizda qaysi filialda bo'lishini xohlayapsiz, buni ham izohlarda qoldiring. Rahmat hammaga. Kuniga 16 soat, haftasiga 7 kun, yiliga 52 hafta ishlasam ham haligacha meni odamlar omadli deyishadi. Degan edi yaqinda Elon Musk hammamiz taniydigan inson o'z Twitter sahifasida. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz filiallarga sayohat loyihamizni 4-chi sonini yakkasaroy filialda davom etamiz. O'sha Elon Musk aytganidek, ishlovchi tinmasdan undan ham ko'proq ishlovchi inson bugun bizga hamroh qiladi. Botir aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Temurbek, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Juda oshirib yubordinglar va. Yaxshi, rahmat Botir aka. Bizni kuzatuvchilarga o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum avvalambor. Demak, Botirjon ismim, familiyam Tolibjonov. Mana shu Registon o'quv markazida xudo xolasa to o'sha asos solingandan beri Avaz aka ustozimizni oldilarda faoliyat yuritib kelyapmiz. I mana 2018 yildan beri mana shu bosh ofisimiz Yakkasaroy filialida bosh boshqaruvchi, filial direktor lavozimida ishlab kelyapman xudo xolasa. Rahmat Botir aka, tanishganimdan xursandmiz. Keling, bo'lmasam sekin sayohatimiz boshlasak, bu filial tarixini boshdan gapirib berib ketaversangiz. Bo'ldi, bo'ldi. Qani? Rahmat. Xo'p. Avvalambor Yakkasaroy shu yerda to'xta. Botir aka, bu filialni aynan shu manzilda tanlashning asosiy maqsadi nima? Bu qachon ochilgan? Bu yerda yana nimalar bor? Shu haqida ozgina gapirib o'tsangiz. Bo'ldi, albatta. Masalan, xudo xolisi aytamiz desak, aslida juda ham ko'p gaplar bor, lekin iloji boricha vaqt hisobga olgan holatda qisqartiramiz. Demak, o'quv markazimizni, demak, asos solingandan beri bu bizi 4-chi filialimiz bo'lgan. Eng avvalo shu Shirinda, Uchtepada ochilgan bo'lsa, keyin xudo xolisi Chilonzorda, Shuhratda, Cho'pon Otada, keyin xudo xolisi Sergeli va Yakkasaroy filiallari bitta vaqtda ochilgan. Endi aynan bu lokatsiyada ochishimiz maqsadi Yakkasaroy tumanida bizda filial yo'q edi va aynan bu nuqtasida ochilishining sababi ham bor. Bu yer, demak, Toshkentda eng
ko'p serqatnov joylardan bittasi hisoblanadi. Aynan mana shu joy teatralni chorraha deydi. Bu binoga kelsak, bu eski Frunzovskiy torgovchi center. Avvaldan juda markaziy bino bo'lgan, butun Toshkent shahri bo'yicha ham eng markaziy binolardan, tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan bino. Masalan, yaqinda to'g'risi bu binoning yoshi mana 100 ga yetib keladi, xudo xolasa. Mana shunday, demak, binoda xudo xolasa biz o'zimizni nima deydi, mana shunaqangi uzoq umr ko'rsin, shunaqangi bir muhim ahamiyatga ega bir joy bo'lsin degan maqsadlarda xudo xolasa Registon markazini ochganmiz, tashkillashtirganmiz 3-chi etajida. Bu yo bizi barcha Registon markazlari ichida eng kattasi hisoblanadi va bu yerda bizi faqat o'quv markazimiz emas, nashriyotimiz, poligrafiyamiz va media bo'limimiz ham xuddi shu yerda joylashgan va bu yer bosh ofis ham hisoblanadi bir vaqt o'zida, chunki asoschimiz Avazakitlarovning ofislari ham shu yerda bo'ladi va bizi hamma o'sha umumiy Registon o'quv markazi uchun kelishilgan katta tadbirlarimiz, qandaydir kelishuvlarimiz yoki memorandumlarimiz bo'lsa, hammasi aynan shu joyimizda o'tkaziladi, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun sizlarga sevimli Registon o'quv markazimizning Yakkasaroy manzilini aytib o'tib ketamiz. Yakkasaroy filialimiz Teatralni nomi bilan mashhur bo'lgan Perekoskada joylashgan va chap tomonimizda bizga Pushkin haykali va Bobur parki. Bu yerda esa Askiya bozori joylashgan. Va bizning Registon o'quv markazimiz Perekoskaning shundoq burchesida VIP brand do'konlarining tepasida 3-chi qavatda joylashgan va bu yerda esa Jahon tillari litseyi mavjud. Agar siz bu yerga metroda kelmoqchi bo'lsangiz, bu yerda Oybek metro joylashgan, 3 bekat beriroqda bizning Registon o'quv markazimiz. Agar siz avtobusga kelmoqchi bo'lsangiz, juda ham ko'plab avtobuslar bu yerdan o'tadi. Perekoskada joylashganligi uchun to'rt tomonida ham avtobus to'xtash joylari mavjud. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Ajoyib, ajoyib. Shunchalik katta joyligiga ishonishga harakat qilamiz. Xudo xolasi hozir ko'rsatamiz ham. Botir aka, siz aytdingiz, bu yerda menejerman. Bu katta bosh ofis bo'lsa, bu yerda menejerlik qilish qiyin emasmi? O'zingiz siz aslida qayerdansiz? Qachondan beri shu Registonda ishlab kelyapsiz? O'sha haqida ham ozgina to'xtalib o'tsangiz. Albatta, demak, asl Andijondanman, Andijon viloyati Izboskan tumanidan. Demak, bizi sohamiz bo'yicha san'atga juda ham qiziqqanmiz. Men shaxsan rasomchilik san'at maktab internatida o'qiganman o'zim maktabda. Keyinchalik xuddi shu sohani davom ettirish uchun Toshkentga Hajayev nomidagi Respublika dizayn kollejiga o'qishga kelganmiz. Xuddi o'sha vaqtlarda asoschimiz Avazakitlavov bizda bosh kurator bo'lgan i o'sha vaqtlardan xudo xolasa biz ishlash jarayonini birga boshlaganmiz i o'sha vaqtdan beri xudo xolasa mana 9 yil bo'pti birga ishlab kelyapmiz xudo xolasa. Demak, zo'r, demak, Registon o'quv markazi asos solingan paytdan buyon Avaz aka yonida birga hamjihatlikda bu Registon rivojiga o'zingiz hissangiz qo'shib kelayotgan ekansiz, to'g'rimi? Xudo xolasa shunaqa. Zo'r, zo'r. Ha. Mana 3-chi qavatga ko'tarildik. Bu binoni 3-chi qavati Registon o'quv markazi joylashgan, to'g'rimi? Keling, mana sekin kirib borsak. Mana administrator bo'lsa kerak, to'g'rimi? Keldik. Bu yerda administratsiya, xonalar va xonalar bu tarafta va bu tarafta hammasi to'liq xonalar, o'quv xonalari. Hozir dars jarayoni ketyapti. Xudo xolasa, sekin ko'rsak bo'laveradi. Keling, masalan, administratorga ham ozgina suhbatini olsak, ularni. Marhamat, bemalol. Xo'p. Mana, assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Keling, biz Yakkasaroy filialini tashrif buyurayotgandik. Xabaringiz bor, bundan oldin 3-ta filialga borganmiz. Bu galgi sonini shu sizlar ishlab kelayotgan Yakkasaroy filialda olyapmiz. Keling, o'zingizni fikringizni aytsangiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? O'zingiz haqida ozgina ma'lumot bersangiz, bu yerda nima ishlar qilasiz, ular haqida? Xo'p, mana ismim Ahmedova Diyora, bu yerda servis menejer bo'lib ishlayman. Mana уже xolasa 2-3 yil ketyapti. Asosiy ishlarim endi nima desam ekan, kelayotgan o'quvchilar bilan gaplashish, ularga har xil ma'lumotlar, o'quv markazimiz haqida ma'lumotlar berishda, ularni bizdagi muhit bilan tanishtirish. Polnosyu har tomonlama o'zimiz sentr haqimizda ma'lumot berish va ularga kerakli maslahat, yo'nalishlar berishdan iborat. Bu iborat asosiysi
Ve ondan tashqari o'zimizda yana ishlarimiz bor. Ularni endi aytmaymiz. Yaxshi, rahmat so'r. Shu kabi katta ofisda ishlash qiyinchilik tug'dirmaydimi misol uchun boshqa filiallarga qaraganda bosh ofis bo'lgandan keyin o'quv markazi asoschisi shu yerda o'tirsa bu qiyinchilik tug'dirmaydimi sizga misol uchun o'ziga yarasha? Ну енді hamma ishda o'zining qiyinchiliklari bo'ladi. Ну bu yerda yo'q, hali qiyinchiliklar ko'rmadim, nimagaki bu yerdagi kollektiv yaxshi, atmosfera yaxshi-da. Zo'r kollektiv menga mana shu kuch beradi. Yaxshi, rahmat. Keling, bu yoq kishidan olsak. Assalomu alaykum. Qo'ng'iroq bo'layotgan ekan. Bo'lmasam, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingizni tanishtirsangiz bizlarni kuzatuvchilarimizga. Bu yerda nima ish qilasiz? Qachondan beri ishlayapsiz? Bu yerda ishlashingizning asosiy maqsadi nima? Shular haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Birinchidan, mening ismim Nasirova Diana. Bu yerda yarim yildan beri ishlayman. 1-dekabrdan boshladim ish faoliyatimni. Xo'p, men servis menejerman. Xuddi Ziyoraday, xuddi Nafisaday. Bizning ishlarimiz bir xil, o'quvchilarni to'g'ri yo'lga solish, tarbiyalash ham bizani anaqamizga kiradi. Xo'p, yana aytmoqchi bo'lganim, mana kelajagim bo'yicha men kelajagimni ko'raman shu Registonda. Registonimizni rejalarimiz juda ko'p. O'shaning uchun ularga amalga oshirishi deb aniq qilamiz, harakat qilamiz. Xudo xolasa. Yaxshi, zo'r. Kecha oldindan buni Telegram kanalda ishlaymiz. Telegram kanalda Registonda qanday ishlasak bo'ladi, bizni qanaq qilib qabul qilishadi degan ko'p savollar tug'iladi. Siz misol uchun yarim yildan beri ishlab kelayotgan ekansiz. Sizni bu joyga, bu jamoaga qo'shilishingizga asosiy sabab nima bo'lgan deb o'ylaysiz? Nima qanaqadir qobiliyatingiz bo'lganki, shu jamoaga qabul qilishgan? O'zingizning fikringiz bu haqida nima deb o'ylaysiz? Birinchidan, men bu yerda ham o'quvchi bo'lib anaqa qilganman, kelganman. Поэтому rus tilini bilish obязательно deb o'ylayman. Ingliz tilini bilish ham juda yaxshi. И o'zbek tilini bilish juda kerakli narsa deb. O'shaning uchun сразу administratorlikka olishdi meni. Поэтому hozirgi paytda yaxshi ishlayapmiz. Xudo xolasa undan ham zo'r bo'ladi. Demak, bu yerda ishlash asosiysi til bilish, chaqqonlik, ya'ni kirishimlilik. Yaxshi, rahmat yana suhbatingiz uchun. Katta rahmat, siz davom etishingiz mumkin. Xo'p. Botir aka, assalomu alaykum. Menejerlar administrator bilan gaplashib oldik. Keling, bo'lmasa endi bir boshdan boshqa bir xonalarga kirib o'tsak. Xudo xolasa, rahmat. Birinchi boshda administrator yonidan tepada xonaga kirib o'tsak. Bu xona nima? O'zi. Bilishim bo'yicha operatorlarimiz o'sha yerda o'tirishadi, to'g'rimi? Botir aka? Botir aka. Xo'p. Bu yerda demak bizda respublika miqyosida ko'plab testlar o'tkazamiz. O'sha onlayn testlarimizda ko'p abituriyentlar ro'yxatdan o'tadi. Masalan, oxirgi testimizda 14 mingdan ziyod abituriyent ro'yxatdan o'tgan va o'sha ro'yxatda o'tib qatnashgan va eng yuqori natija olgan abituriyentlarni ustozlariga tashakkur sifatida, demak, telefon qilib ularga biz o'zimizni arzimas esdalik sovg'alarimizni jo'natamiz va ularga minnatdorchilik bildiramiz. Bu yerda mana call centerimizda xudo xolsa qizlarimiz respublikamizni deyarli barcha repetitor ustozlarga telefon qilib ularni mehnatlarini, demak, aytib e'tirof etib i ularga sovg'alarimizni jo'natish bilan shug'ullanishadi. Shunaqa. Mening ismim Iroda, Rigbox nashriyoti call center operatorlari ish boshqaruvchisiman. Ayni damda qizlarimiz ish jarayonida. Bizda bir oyda bir marta bo'lib o'tadigan onlayn test loyihasi mavjud. Ushbu testda butun respublikamizning barcha miqyoslaridan o'quvchilarimiz test topshirishadi. Aynan yuqori ball to'plagan o'quvchilarimizning natijalari bilan o'zaro ustozlari bilan suhbatlashamiz. Sovg'a tariqasida esa ularga nashriyotimizning eng sara kitoblar to'plamidan mutlaqo bepul tarzda yetkazib beramiz. Operatorlarimiz esa hozir ish jarayonida, ular ustozlarimiz bilan bog'lanishmoqda. Bu respublikamizning barcha, ya'ni chekka hududlarda bo'lgan ustozlarga ham samaradorliklarni oshirish, ish faoliyatlariga ko'proq hissa qo'shish, yordam berish maqsadida tashkillashtirilgan. Alo, assalomu alaykum, xayrli kun. Bizga ingliz tili fan o'qituvchisi Shahnoza Jamshiddinovna kerak edilar. Ustoz, biz sizga Toshkent shahrida joylashgan Registon nashriyotidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Ismim Fazilat. Operatorlarimiz oldin siz bilan bog'lanishganmidi? Chinarli ustoz, kitoblarimiz sizga yetib bordimi? Aha, chinarli. Hozir ba'zan tekshirib ko'rib, kitoblarimiz o'z vaqtida yetib borishini ta'minlaymiz. Noqulayliklar uchun uzr so'raymiz.
Salomat bo'ling, kuningiz xayrli o'tsin. Assalomu alaykum. Men ismim Qudratullo. Men bitta yarim yildan beri tarix ingliz tilidan o'qiyman. Zo'r, yarim yildan beri tarix inglizini o'rganar ekansiz. Shu paytgacha rezultatlar qanaqa bo'ldi? O'zingiz kutgan darajada bo'layaptimi rezultatlar? Kutganimdan ham a'lo bo'ladi. O'zim o'sha o'rganimni bilaman. Qaysi o'qituvchi tayyorlaymiz bu yerda? Ingliz tilidan Avaz aka, tarixdan Bahor aka. Abituriyentmisiz, demak o'qishga tayyorlanyapsiz, to'g'rimi? Xudo xolasa, o'qishman. Qaysi institutga tayyorgarlik ko'rasiz? Qaysi institutning qaysi kasb egasi bo'lmoqchisiz? Yuridikiga, xudo xolasa, diplomatiyaga. Yaxshi, rahmat zo'r fikrlaringiz uchun. Bemalol darsingiz davom etishingiz mumkin. Botir aka, bo'lmasa keling, xonalarga kirishni davom ettiraveraylik. Yaxshi. Xo'p, mana ko'ryapmiz, birinchi xona. Bu xona bilishimizcha direktorimiz xonasi, Avaz aka Tulaov birinchi xonada o'tiradilar. Uchrashuvlar yoki muhim mehmonlar kelganda birinchi tezda kirish imkoniyati. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Biz hozir shu filialga sayohat qilayotgandik. Siz tanimiz Avaz aka Tulaov, Registon o'quv markazi asoschisi. Shu filial haqida ozgina o'zingiz taassurotlaringiz aytib bersangiz, Registon haqida. Berilgan. Umuman Registon haqida yoki Yakkasaroy filial haqida gapiradigan bo'lsak, bu filial haqida Botir mendan ham ko'p narsalarni gapirib bergan bo'lish kerak. Chunki bu filialni ochilishi biz rosa ko'p mehnatimiz singan filiallardan biri hisoblanadi. Chunki bu yerda 1000 kvadratdan oshiqroq joyimiz bor. Bu yerga kelganimizda agar rasmlarga olib qo'yganimizda bir tarixga muhrlanardi. Shunaqangi yaxshi joy emas joydan, ya'ni remontlari xafa bo'lgan joydan hozirgidek bir joyga aylantirishga ko'p mehnatimiz singan. Xullas, bu joyga mehrimiz tushgani uchun o'zim ham bu joyda alohida bitta uchrashuvlar uchun xona ajratib, mana shu joyda o'zim ustimda ishlaydigan xonaga aylantirib qo'yganman. O'zi aslida ko'p vaqtimiz filiallarda rivoj uchun nimadirlar qilish bilan o'tadi, lekin qaysidir paytda ishlashim kerak bo'lsa, mana shu filialga, mana shu xonaga kelib ishlaymiz, mehnat qilamiz. Xullas, bu filial haqida nima ayta olaman? Bu filial bizada asosiy o'zak filial hisoblanadi desam ham bo'ladi. Sababi bu yerda Rigbooks, ya'ni nashriyotimiz joylashgan, undan tashqari mana sizlar media joylashgan, undan tashqari yana poligrafiyamiz joylashgan. Bizani call centerimiz bu joyda joylashgan, treninglar o'tadigan xonamiz bor bu joyda. Xullas, Yakkasaroy filialida biz imkon qadar maksimum darajada foydalanishga, ya'ni hududdan, ya'ni 1000 kvadratlik joydan foydalanishga harakat qilib mehnat qilamiz. Registon o'quv markazini maqsadiga keladigan bo'lsak, hozir ayni paytda o'sha Registon o'quv markazini menejerlari uchun alohida bir biza kitob qilish niyatida ishlab turuvdik. Bizani birinchi maqsadimiz, ya'ni biz agar 2010-2013 yillarda bizani o'quv markazimizga tamal toshi qo'yilgan bo'lsa, mana shu vaqtlarda rosa o'zim orzu qilganman, niyat qilganman, bir oldimga maqsad qo'yganman, ya'ni missiyam deb o'ylaganman. Ta'limni, O'zbekistonni bir jahonda birinchi o'ringa olib chiqish, bizada tarixdan agar nazar soladigan bo'lsak, rosa ko'p allomalar, butun dunyo tan oladigan Imom al-Buxoriy hazratlari, Ibn Sino, xullas sanaydigan bo'lsak, rosa ko'p, ular hammasi tarixda bo'lgan. Men xohlaymanki, hozir ayni paytda biz yashaydigan zamonda ham mana shunaqa talantlarni uyg'otish, mana shunaqa talantlarni olib chiqish bizani maqsadimiz. Ya'ni O'zbekistonni ta'lim bo'yicha jahonda birinchi o'ringa olib chiqish uchun biz butun bir jamoamiz bilan hozirda kurashyapmiz. Bundan 10 yil, ya'ni endigina Registon boshlanayotgan vaqtda o'zim shunaqa niyat qilgan bo'lsam, hozir bu maqsad, bu missiyani orqasida juda ko'p kishi, ya'ni bir jamoa bo'lib biz mehnat qilyapmiz. Buni amalga oshirish bo'yicha bizada yo'l xaritasi, ya'ni qiladigan ishlarimizda hammasini rejasini tuzib olganmiz. Hozir shu plan bo'yicha ishlab o'tirgan vaqtimda kelib qoldinglar.
Çünkü biz ta'lim tizimi, umuman ta'lim uchun o'zimizni umrimizni beramiz, butun bir shu kuchimiz deymiz, energiyamiz deymiz, o'sha narsani hammasini ta'limga tikamiz degan bir niyat bilan bu sohaga kirganmiz. Boshqa narsani maqsad qilmaganmiz. O'shaning uchunki hozir atrofimizdagi jamoaga ham xuddi o'sha narsani xuddi shunaqangi bir qadriyatga ega bo'ladigan insonlarni yig'ib oldinga qarab harakatlanishda davom etyapmiz. Keling, bu xonani ham ko'rsak, bu bizning eng muhim xonalardan bittasi, marhamat. Bu yerda bizning xudo xolasi ustozlar xonasi va moliya bo'limi ham shu yerda joylashgan xudo xolasi. Olimxon va bu yerda ustozlarimiz kerakli o'quv nima darslik uchun kerakli materiallar, handoutlar chiqaradi va shu orqali o'quvchilarimizga beriladi va bu yerda bemalol o'tirib bolalarni natijalari, ularni demak xulq-atvorlar bo'yicha ota-onalar juda ko'p keladi va bu yerda xudo xolsa Olimxon ular bilan uchrashib, o'zligi hammasini chiroyli gaplashib xudo xolasa maqsadlarni qo'yib olishaveradi xudo xolasa. Bo'lmasa Olim aka sizlar ham ozgina suhbat qursak-a? Assalomu alaykum, Olim aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Qiynab qo'yishyapti o'quvchilar. Olim aka, keling bizni kuzatuvchilarimizga o'zingizni tanishtirsangiz, bu yerda nima ish qilasiz, o'zi vazifalaringiz nimalardan iborat, o'sha haqida ozgina aytib o'tsangiz. Xo'p, xabarlar hammaga assalomu alaykum. Mana shu Registon o'quv markazida finans bo'limida ishlaymiz. O'quvchilarni kelib-ketishlari bo'yicha umuman nima desa bo'ladi, o'quvchilarni ham nazorat qilamiz, ham to'lovlari bo'yicha ota-onalar bilan bog'lanib yoki o'quvchilar o'zlari bilan gaplashib, mana shu o'qiyotgan fanlari bo'yicha applatalarni o'zimiz qabul qilib olamiz. Yaxshi, rahmat sir. O'zi o'quv markazida eng muammoli jihatdan o'quvchilar tomonidan ko'p so'raladigan jihatdan finans. O'zi bu o'quv markazida narxlar nimalardan kelib chiqib belgilanadi? Misol uchun hozirgi kunda bilamiz, 450 turizm so'mdan iborat. Bu narxni asosiy tagida nimalar iborat? Nimalardan kelib chiqib bu narx belgilangan? O'sha haqida ham ozgina bizni kuzatuvchilarimizga aytib o'tsangiz. Xo'p, bizada Registon o'quv markazimizda oylik to'lovlarimiz aytganingizdek 450 ming va 400 ming so'mdan. Xo'p, nima uchun aynan 450 ming, 400 ming deb aytilsa, biz aytamizki, xo'p, o'quv markazimizda bola uchun, har bitta bola uchun alohida e'tibor beramiz, iloji boricha harakat qilamiz va har bitta o'quvchini har bitta etaplari bo'yicha kitob bilan o'zimiz ta'minlab beramiz. Mana misol uchun beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate hamma etaplari bo'lsa, har bitta etap bo'yicha biz o'quvchilarni o'sha maxsus kitoblar bilan ta'minlab beramiz. Va bundan tashqari yana misol uchun haftada 3 marta o'quvchimiz 1.5 soatdan darsga kelsa yoki 2 soatdan darsga kelsa, o'quvchilarimizga yana alohida ligotalari bor. Bu ligota nima uchun? Ertaga bolani bolalarda o'sha rezultati yaxshi bo'lishi uchun qo'yilgan darslar hisoblanadi. Haftada yana 3 marta qo'shimcha darslarga kirish imkoniyatiga ega. U bepulni bo'ladi. Haftada 3 marta o'zini ofitsialni darsiga kelaveradilar. Demak, o'quvchilar uchun haftada 6 soat ham dars o'tishi mumkin. Hatto 6 kun kelib bemalol dars qilib hammasi shu 450 ming ichida. Olim aka, o'zi aytadigan qiziq savol, o'zingiz bu yerda qachondan beri ishlaysiz? Bu yerda ishlashingizning asosiy maqsadingiz nima? Xo'p, bizani ish faoliyatimiz xudo xolasa 2012 yildan boshlangan. 2012 yildan beri shu Registon o'quv markazimizda faoliyat yuritib kelamiz. Xudo xolasa maqsadlarimiz avvalo o'zi Registon o'quv markazining maqsadi aniq. Mana shu maqsadga qo'shilgan holatda bizlar ham birgalikda mana shu o'quv markazimizni rahbarlari bilan birgalikda harakat qilyapmiz maqsadlar sari intilishga. Xo'p, 2012 yildan beri kelayotgan bo'lsa, ishlayotgan bo'lsak, mana shu o'quv markazimizda juda ham bir ko'p o'quvchilarimizni oliygohlarga kirgizdik, mana misol uchun chet el o'qishlariga ham kirgizdik, xudo xolasa. Hammamiz natija uchun harakat qilamiz bu yerda. Biz uchun natija muhim. Shu asosiz. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Turay Bohir va men Rekte servisi ish boshqaruvchisiman. Endi har oylik testlarimiz shu 15-chi xonadan chiqadi. Endi yana nima desa bo'ladi? Ali Bohir akamiz Registon LC kanalida o'tkaziladigan har oylik testlarni, o'quvchilardan olinadigan har oylik mock testlarni, oylik testlarni chiqarib berilishini nazoratlaradigan inson bo'ladilar. Bohir aka, bu testlar o'zi qay tartibda chiqariladi? Bu testlar kimlar tuzadi? O'shalar haqida akam ozgina ma'lumot bersangiz, ularni sifatiga kimlar e'tibor beradi? Qanaqa e'tibor beriladi? Endi har bitta fandan bo'lgan savollarni biz o'qituvchilarga tuziramiz. Va o'sha har bitta savolni ekspertlar ko'rib chiqadi.
To есть bu yerda har birtasi ekspertizadan o'tgani uchun biz o'zimizdan testlarimizga testlarning sifatiga javob bera olamiz. I chiqarilish jarayoni endi misol uchun har oy oxirida bo'ladi. I bir hafta oldin chiqarilish boshlanadi. Har birta filialimizga mana shu Yakkasaro filialidan chiqarilib i u yoqqa tarqatiladi. Hani testlar tekshirish jarayoni qanaqa kechadi? Keyin mana shu testlar faqat shu o'quv markazi Registon uchunmi yoki chetdagi test ichaman degan o'quv markazlar ham bemalol testlarni xizmatidan foydalanish mumkinmi? O'shalar ham mumkin. Bemalol, bemalol u xohlagan odam kelib test ishlab ketishi mumkin. Biz xohlagan bloklar kombinatsiyasida test qilib bera olamiz. Endi test tekshirish jarayoni kelargan bo'lsa, test tekshirish jarayoni bizda juda ham tez bo'ladi. Special programmamiz bor. U orqali biz misol uchun 1 minutiga 100 ta test tekshirib berishimiz mumkin. Demak, bizda 1000 tali bo'lgan testni biz 10 minutda tekshirib berishimiz mumkin. 15-chi xona Regbooks nashriyotining xonasi. Qani? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, demak, bu yo bizda nashriyotimiz. Bu yoqda biz chiqargan xolisi nashriyot tomonidan chop qilingan adabiyotlar. Bular demak, hamma fanlar bo'yicha xolisi kimyodan tortib, to matematikagacha, rus tilidan tortib, fizikagacha hamma yo'nalishlar, hamma nima uchun abituriyentlar uchun kitoblar chiqarilgan. I bu yoqda, demak, bu yerda demak biz muharrirlarimiz, xolisa shu nashriyotimiz xodimlari bu yoqda to'liq mana shu kitoblarni nashrga tayyorlashadi. I keyin biz xolisa bosmaxonamiz bor. Agar xolisa keyin alohida bir nima qilamiz, shu bosmaxonaga tashrif, u yoqqa ham borib, bu yoqda kitobni chop etilish jarayonini ham xolisa siyomka qilamiz va bu yoqda mana bu e'tiborlisizlar qog'ozlar yopishtirilgan bu yoqda ham bor. Bular o'sha bizi viloyatlardagi shu dilerlarimiz, demak masalan Samarqand viloyatini har bitta Samarqand shahrida demak bizi 6 ta dilerimiz bor. Xuddi shunaqa butun respublika bo'yicha bizda masalan 500 dan ziyod shunaqa biz kitoblarimizni yetkazib shu abituriyentlarga tarqatuvchi do'konlar bizni xudo xolsa hamkorlarimiz desak ham bo'ladi. Shunaqa nimalar bor bizda xudo xolsa. Bu yerda xuddi shular. Assalomu alaykum hammalarga. Avvalambor rahmat shunchalik hurmat qilganlaringiz uchun. Hozir mana shu yildan boshlab o'sha Registon o'quv markazida o'qituvchilik sifatida, o'qituvchi yordamchi o'qituvchi sifatida ishga kirdim. O'tgan yildan beri biz misol uchun bu yerda ishlaymiz, boshqa sohada ham bular bilan misol uchun marketing sohasida ham ancha-muncha qo'limizdan kelgan yordam berib turamiz. Temurbek aytib o'tganidek, hozirda bular bilan ingliz tili sohasi bo'yicha IELTS'da tayyorlanyapmiz. Xudo xolasa bu yilda katta rezultatlar ko'rsatishga harakat qilamiz, planlar bor va planlar yaxshi ketyapti hozircha. Xudoyor aka, o'qituvchilik faoliyatingizni o'zi qachon boshlagansiz? Registonga aytdingiz, 1 yil bo'ldi deysiz. Nima uchun aynan Registonga keldingiz? Shulardan o'zgina aytib o'tsangiz. Na, o'zi aslida Registonga kelib kirish, bu yerga kelishimda juda ham katta sabablar bo'lgan. 3 yil oldin, masalan bo'ladi. O'zim ham olganda 4 yil oldin ekan, abituriyent bo'lib kelganman bir paytlar. Keyin bu yerda ko'p narsa o'rganganman. Misol uchun, nafaqat o'qituvchilik, boshqaruv, hamma narsani o'rganganman va kak bo'tdi o'zimni uyimdek bo'lib qolgan. Kasbdoshlarim, o'quvchilar hammasi bilan bir oiladek bo'lib, bu yildan o'sha o'zimni qiziqqan sohamga yo'nalishga, masalan bo'ladi, birinchi pog'onasini qo'yishga imkon berishdi va mana shu imkoniyatdan xudo xolasi bu yil yaxshi foydalanmoqchiman. Keyingi yilda esa IELTS bo'yicha misol uchun instruktorlik darajasigacha ko'tarilish maqsadida bor xudo xolasa. Mana shu oldimizda qizlar turgan ekan, o'shalarni ham ozgina intervyu olib ketsak-a. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz sizlar? Keling, sizni intervyu olsak, assalomu alaykum. Ismingiz? Nozima. Nozima. Tanishganimdan xursandman. Bu yerda qaysi fandan tayyorgarlik ko'rasiz? Ona tili ingliz tili. Ona tili ingliz tili. Zo'r, ona tili ingliz tilidan demak, qancha vaqtdan tayyorgarlik ko'rasiz? 8 oy bo'ldi. 8 oy, 7 oy bo'ldi. 8 oy, 8 oydan beri tayyorgarlik ko'rar ekansiz. Nima uchun aynan o'sha Registon o'quv markazini tanlagansiz? Boshqa o'quv markazlarga borsangiz ham bo'lardi. Sababi nima bo'lgan? O'zi qayerdan topib kelgansiz? Litsey ham yaqinda-da. Kelgan shuni oyim ko'rib qolganlar kirganmiz
so'rashgan. Keyin bitta kirib ko'rganman. Surayapay kelaman, yoqib qolganlar. Keyin karantin bo'lgandan keyin hamma yoqqa borib ko'rdim. Hech kim yoqmadi. Baribir Surayapay keldim keyin. Demak, boshqa o'quv markazlarini ham ko'rgansiz. Bu yerga oyingiz tavsiyasi bilan kelgansiz, to'g'rimi? Kirib ko'rib qolganligi sababli. Xo'p, bu yerda o'qituvchilarni dars o'tishda kamchiliklar yo'qmi? Keyin narxlar sizga sal qimmatli qilmaydi, narxlar borasida fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Yo, narxlar hammasi bir xil. U boshqa o'quv markazlari bilan ham farqicha katta emas. Keyin menga yoqadi. Ingliz tili ustozim ayniqsa shoh qilib, quvnoq qilib o'tib beradi, shunisi yoqadi menga. Yaxshi, rahmat sizga fikrlaringiz uchun. Darsda bemalol davom etishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Mani ismim Dila opa, bu yerda mani Dila opa deb tanishadi. Men shu yerda shu Yakkasaroy filial ochilganidan beri mana shu yerda ishlab kelmoqdaman. Asosan Yevro guruhlarga dars o'taman. Ingliz tilining hamma bosqichlariga o'taman. Asosan abituriyentlar tayyorlash bilan mashg'ulmiz. Dilapa, tanishganimdan xursandman. Ingliz tili rus guruhlariga o'targansiz darsni. O'zi ish faoliyatingizni necha yil bo'lgan boshlaganingizga shular haqida o'zingiz aytib o'tsangiz, tajribangiz haqida. Yaxshi. Ish faoliyatimni 2003-yildan beri boshlaganman. Mana salkam 20 yil bo'lyapti shu sohada ishlaganimdan. Bundan tashqari ingliz tilidan tashqari men italyan tili va fransuz tillaridan ham dars berib kelganman. Shu paytgacha natijalarimiz juda ham yaxshi. Lekin hozirda bu filialda faqat ingliz tilidan dars o'tyapman. Demak, so italyan, fransuz, ingliz, o'zbek qancha tillar bilar ekansiz, to'g'rimi? Ustoz, hozir aytyapsiz 20 yilgacha bo'pti men ishlab kelayotganimga. Bundan oldin ham boshqa markazlarda ishlaganmisiz? Keyin hozir nima uchun aynan Registonda ishlab kelyapsiz? O'sha haqida ham ozgina aytib o'tsangiz. Albatta, bundan oldin boshqa o'quv markazlarida ishlaganman. Menimcha birinchi sababi u payt Registon o'quv markazi bo'lmaganligidan, ham u paytlar juda ham kam edi o'quv markazlari. Keyin mana Registon haqida eshitganimdan keyin, bu yerda bo'sh ish joylari bo'lganidan keyin eshitganimdan keyin bu yerga ishga keldim va yoqdi menga bu joyda ishlash, ayniqsa o'sha payt bu filial yangi filial edi. Shuning uchun men shu yerda ishlashga qaror qildim va qoldim. Muhammad Qodir, tanishganimdan xursandman. Bu yerda ingliz tilidan tayyorlanar ekansiz. O'zi ingliz tilida tayyorlanishingizning asosiy maqsadingiz nima? Shaharim og'zingizga aytib o'tsangiz. Ingliz tilini o'z yoshlikdan beri qiziqaman. Men 4-chi sinfdan beri qatnayman. Ingliz tili hozir 11-chi sinf bo'lganim uchun o'qishga kirishga harakat. O'qishga qayerga topshirmoqchisiz? O'z yo'nalishim tarix ingliz tilida, shunga sharqshunoslik, jahon tillari yoki yuridikaga. Zo'r, sizga omad tilaymiz. Qarang, hozir bizga aytishdi, o'quv qo'llanmalar ham berishadi deyishdi, lekin sizni oldingizda kitoblar ko'rmayapmiz. Sabab nimadaki, o'quv qo'llanma yetishmayaptimi o'shalar? Yetishmayapti. Shunday olib qo'yganmiz hozir. Vaqti yo'nda olib qo'yamiz. Olib qo'ygansiz, to'g'rimi? Hozirgina test yetish jarayonida. Test yetishamiz. Rahmat. Fikrlar uchun rahmat. Bo'lmasam, boshqa janob sizga rahmat. Xonalarga ham ko'ramiz. Chunki aytilgandek, joyimiz katta. 20 dan oshiq o'quv xonamiz bor. Shuning uchun joylar xonalarda ham daftarlar ketyapti i bular masalan bizi eng yosh katta bo'lgan ustozlarimizdan bittasi Dilyapa. Lekin masalan bizda o'qituvchini olish jarayonida masalan o'qituvchilar juda muhim bo'lim bizda ayniqsa o'quv markazlari uchun. Mana shu o'qituvchilar tanlashda faqat yosh kattasiga qaraladimi yoki faqat yosh tajribasigami yoki yoshga nimaga qaraladi deydi. Bu juda ko'p faktorlar bor. Xuddi shu aytganimizdek masalan bu ustozimizni tajribasi, yoshi, o'zlarini har tomonlama bir o'quvchilarga o'rnak bo'la oladigan jihatlari bor bo'lgandek, boshqa ustozlarimizni ham hali ko'ramiz. Ular masalan bo'yotgandek birmuncha yosh bo'lishi mumkin, lekin ularda bo'yotgan natijaga bo'lgan, o'zini o'quvchilarni o'qishga bo'lgan ishtiyoqi juda bir boshqacha. Shuning uchun har xil ustozlarimiz bor, ular hammalik bilan xudo xohlasa tanishtiramiz. E mana bu burchak haqida ham. Shu haqda so'ramoqchi edim hozir. Burchak qilib qo'yishsiz, bu burchakning maqsadi nimada? Hozir ko'ryapsiz, aris natijalarni olib qo'ygan ekan. Shunaqa ozgina burchakda aytib o'tsangiz. Albatta, bizda yo'nalishimizda abituriyentlar sohasi alohida bo'lgandek, til sohamiz ham bor. Birinchisiga keladigan bo'lsak, bu bizda abituriyentlarimizning natijalari ilingan. Bizda bir oyda bir o'tkazilgan testlar bo'ladi. Mana shu testlarda har bitta abituriyentimizni imtihon topshirgandan keyin qancha ball oldi, o'zlashtirish necha foiz bo'ldi, o'sdimi yoki
Ve mana bu yerda fanlar bo'yicha, aynan tarix fani bo'yicha ilingan natijalar tarix yo'nalishining o'zida. Bular bizda har hafta bo'ladi va har doim ilinib almashinib turaveradi. Va endi mana bu yerda IELTS sertifikatlarimiz, demak bizda IELTS bo'yicha ham o'qiydigan juda ko'p o'quvchilarimiz bor. Ularda ham xudo xolasa, ko'pchilik endi asosan mana bu xudo xolasa universitet uchun iyun oylarida topshiradigan bo'lsa, sertifikatlarimiz asosan iyun oyida bo'ladi, lekin ungacha bo'lgan jarayonda ham IELTS topshirgan o'quvchilarimiz bor, masalan 7, 7.5, 6.5 mashinaqa natijalar, bulardan namunalar. Chunki bizda filiallarimiz ko'p. Bizda mana bunday narsa, har birta filial o'zini natijasini o'ziga iladi. Masalan, bizda 8 ta filial, har birtasidan 10 tadan IELTS topshirsa, bir oyda masalan, har birta filialimiz agar xohlasak 80 ta natijalik qo'yishimiz mumkin. Hamma joyda yig'ilgan. Yo'q, biz noqimaganmiz. Shu yerga saroyda, shu yerda o'qiydigan o'quvchilarda, shu yerdagi o'qituvchilar o'zining natijasi va xuddi shunday har birta filialimizda mana shunaqa ko'plab IELTS sertifikatlarni ko'rishingiz mumkin. Lekin ular hammasi yig'ilib bitta joyda natijasi deb ko'rsatilmagan. O'ziniki alohida qilib, undan tashqari bizda demak e'lonlarimiz, imtihonlar kalendari bor. Bu yerda IELTS imtihonlari kalendari bor. IDP bilan hamkorlikda ishlaymiz. O'sha IDP da IELTS imtihonlari qaysi deadline'larda bo'lishi sanalar qo'yilgan va xuddi shunga o'xshash yangiliklarni tezda bu yerda yangilab boraveramiz. Keling, o'tiring, bu xonaga birinchi xona. Menimcha kirib ko'rsak. Assalomu alaykum. Darsimiz bo'lyapti. Xudo xolasa ingliz tili bo'yicha mana. Hozir bu yerda ham ingliz tili bo'layotgan, bu filial ingliz tili o'qituvchilar ko'rmaymi? Da, asosan ingliz tiliga ixtisoslashgan. Bu yerda 14 ta ingliz tili mutaxassisimiz bor. Ularda hammasida 7.5, 8, 8.5 IELTS natijalar va 3 ta mutaxassisimizda TESOL sertifikatimiz ham bor. Yaxshi. So, ustoz o'zingiz ham ozgina fikr olsak deymi? Yaxshi, o'zimiz tahsil bo'lib qolmasak. Lekin tahsil bo'lyapti endi. Okay, so the next word is Izer. Ay, uni bu xona katta ekan. Bu xona o'zi faqat ta'lim o'tishga mo'ljallangan yoki boshqa maqsadlar ham bo'lganmi? Yo, albatta, bu bizni har xil tadbirlar, memorandumlar o'tkazuvchi xonamiz ham. Shunga ixtisoslashgan bu xona i boya aytilgandek, bu tadbirlar bo'lmagan paytlarni speaking klub boshqa nimalar, kino xonamiz ham. I bundan ham tashqari, demak, o'quvchilar uchun dars xona vazifasini bir vaqt o'zida bajarib ketadi. Xuddi mana shunday holatda biz stullarimiz olib, o'zgarib, dars uchun yoki kelishuvlar uchun yoki speaking klublar uchun, treninglar uchun mo'ljallangandek, bir vaqt o'zida dars uchun ham mo'ljallanib qolinaveradi va xuddi mana shu sharoitda xudo xohlasa abituriyentlar yoki tilchilar o'rganib bemalol o'qib ketaveradi xudo xohlasa. Demak, tashrifimiz davom ettiramiz. Hozir bizni bu yerdagi ishlaydigan do'stlarimiz Doniyor va Sanjar. Ulardan ham ozgina o'zini fikrlarini olsak. Doniyor, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Mashqlar qilasiz. Shular haqida ozgina kuzatuvchilarimizga maslahat aytib o'tsangiz. Avvalambor bu yerga tayyorlanganman. Allohga ming qatla shukr. Tayyorlanib o'qishga kirdik. Hozir ingliz tilini o'rganib, xudo xohlasa IELTS sifr olish niyatimiz bor. Avvalo shu qo'llab-quvvatlab tursalaringiz 8 kamida olamiz. Niyatlar katta, endi hammasi xudo xohlasa amalga oshadigan niyatdamiz. Doniyor, bu yerda tayyorlanishdan tashqari bu yerda ishlaysiz ham bilamiz. Nima ishlar qilasiz, o'sha haqida ham aytsangiz. Bu yerda asosan shu qiladigan ishimiz shu kitob bo'yicha kitob kompyuterga joylashtirib testa taxlab shu bo'yicha yuramiz-da, unday. Hammasi oson, o'rganib ketganmizku. Rahmat. Sanjar, o'zingizni bizga kuzatuvchilarga tanishtirsangiz, bu yerdagi ish faoliyatingiz haqida, bu yerdagi qachon Registon kelgansiz, ular haqida ozgina aytib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mana bu yerga kelishimdan asli sababchilari Olim aka va Botir aka bo'ladi, asl sababchilari. И mana havas qilganlarim insonlarda shunday insonlar chiqib ketyaptiki, bu Registonni bitirib katta-katta oliygohlarda o'qimoqda hozirgi yoshlar. Mana shu Avaz aka shu boshchiligi bo'yicha shuncha bola tarbiya olyapti, shuncha bola o'qimishli bo'lyapti, shuncha bola ish bilan joylashyapti. Hammasiga rahmat avvalambor. И o'zim biologiya, ona tili adabiyot bo'yicha tayyorlanaman. Xudo xohlasa milliy psixologiya yo'nalishi bo'yicha albatta kirish niyat Alloh nasib qilsa albatta shu tayyorgarligimiz yaxshi bo'lyapti.
bu Registon o'quv markazida har oyi test bo'ladi. O'z bilimingizni sinab ketmoqdasiz. Hamma-hammasiga rahmat shu. Bu yerda asosiy ishim kitoblarda i kitoblarimizda testlarda o'quvchilarga yetkazib berish. O'quvchilarda bilimlarini ko'rib yaxshi natijalarga erishishini tilakdoshmiz. Rahmat sizlarga fikrlaringiz uchun, rahmat deb qolamiz. Sizlarga o'qishlaringizga, ishlaringizga omad tilab qolamiz. Bitta guruhda nechtagacha o'quvchi o'qiydi? Demak, fan va abituriyent guruhlarimiz bo'ladigan bo'lsa, guruhlarimizda demak 7 ta 8 ta bilan boshlanib, shu 12 ta 14 tagacha maksimal darajada o'quvchilar o'qiydi. O'shanda ham guruh nimaga qarab shakllanadi? Bilim darajasi, yoshi, maqsadiga qarab guruhlar iloji boricha mana shunday jamlanib guruh bo'lib o'qiydi. Yaxshi, rahmat sizga. Keyin bu xonani ham ko'rsak, sochiq xonasi qo'yilgan ekan. Bu xona bizda oshxona. Keyin kirib ko'raylik, bitta. Marhamat. Xo'p. Zo'r, bu xonada o'zim ham ko'p nima deydi, kechki ovqatlarni tushliklar qilganman. Bu xona qaray, men ko'rganman. Boshqa o'quv markazida ham savol uchun shunaqa xonalar qilishmagan. Nima uchun aynan bunaqa oshxonalar qilib qo'yishgan o'quv markaziga bu shartmi o'zi? Nima maqsadda qilingan bu oshxonalar? Albatta, demak, juda ham zo'r sharoit qilmaganmiz, lekin boy aytilgandek, tozaligi, ozodaligi o'zini o'rnida yetarli darajada. Nima deydi? Masalan, boy aytilgandek, ko'rdik, nashriyotimiz, call centerimiz xonasida ko'rdik. Bemalol o'tirsa bo'ladigan divanlarimiz bor edi. Bu yerda xudo xolasa xuddi shunaqa o'tirib bemalol choy ichib oladigan yoki ozroq ovqatlanib olsa bo'ladigan sharoit yetarli. Bu yerda xolodilnigi, pechi va gaz plitalari hamma sharoitlari qilingan. Demak, jarayonda bizda ko'p o'qituvchilarimiz yoki ko'p xodimlarimiz bor. Ular ertalabdan to kechgacha shu yerda ishlaydi. Mana shu jarayonda masalan yozda issiq bo'ladi tashqaridan yoki qishda sovuq bo'ladigan bo'lsa, xodimlarimizni qulayligi o'ylangan, shu mana shu issiqda tashqariga chiqmasligi yoki sovuqda tashqarida chiqib kelmasligi uchun keldi, shu yerda ishini ishlayveradi, kerak vaqtda dam oladi va shu tushlik vaqtida yoki da kechasi ham qolib ishlaydiganlar bo'ladi. Ular uchun masalan kechki ovqat ujum paytlarida bemalol mana shu yerda o'zida chiroyli dasturxoni yetarli darajada qilinadi va bu bizni filialdagi barcha xodimlar, o'qituvchilar uchun polni besplatniy qilingan, shu va o'quvchi, o'qituvchi, xodim bemalol o'tirib, demak, ovqatlanib olish uchun, dam olib olish uchun va bu yerda faqat ovqatlanish bo'lmaydi, bu yerda asosan shu fan o'qituvchilarimiz yoki xodimlar yig'ilganda qiziq o'sha mavzu bo'yicha, o'sha ish bo'yicha yoki yana ham bir kuchliroq nimandir qilish bo'yicha bu yerda suhbatlar ketadi. Ovqatlangandan keyin kalla yaxshi ishlab qoladi-da. O'sha paytda xushchaqchaq bo'lib, xursandchilikda bu yerda mana shunaqa narsalar gaplashiladi, kelishiladi. Xudo xolisa davom ettiraveradi mana shu yerda. Bu yana bitta muhim joyimiz. İşte bizda tug'ilgan kunlar tadbirlar o'tkaziladi. Har bitta tug'ilgan kunda o'ziga yarasha katta dasturxon qiladigan bo'lsa, bu yerda demak o'sha hamma kerakli narsasi shu yerda tayyorlanib, keyin o'sha joyimizga xudo xolisa chiqariladi. Bu shunaqa muhim xona. Yaxshi, zo'r. Demak, bu yerda har kuni tushda issiq ovqat qilinadi. Men xabarim bor, chunki har kuni shu joyda ovqatlanaman. Bu ovqatlar o'qituvchilarni hisobidan, misol uchun, oylikdan olib qolinadimi yoki to'g'ri savol. Boy aytganimdek, bu yerdagi hamma, demak, ustozlar uchun qilib beriladigan tushligimiz, obetimiz polnisti tekin bo'ladi, ya'ni besplatniy. Ular faqat o'sha chiroyli qilib o'zini vazifasini vijdonan yaxshilab bajarib, shu o'quvchilar roziligini olsa bo'ldi. Bu taraflari biz o'quv markaz tarafidan hamma xodimlar uchun to'liq besplatniy qilingan. Zo'r, o'quv markazi o'qituvchilarga ham shu darajada e'tibor berilayotgan ekan, demak, ta'lim sifatini ham natijalari yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Bo'lmasam, bu yerda oshpazimiz yo'q ekan, Shahlo opamiz bor edi, ulardan ham e'tibor olmoqchi edik. Boshqa xonalarga kirib ko'rsak bo'ladimi? Mana bu rasmni to'xtalib o'tamiz. Bu rasmni shaxsan o'zim chizganman. Shu yerga olib kelib ilib qo'yganmiz. Aytganimdek rassom bo'lganmiz. Shu tabiatni ko'rib, bu yerda o'tirganda yaxshi bir kayfiyat bo'lish uchun juda ham professional chizilmagan, lekin qo'ldan kelgancha mehnat qilingan. Mana shuning uchun shu yerda turadi bu rasm. Demak, bu rasmni siz chizgansiz, to'g'rimi? Men chizganman. Har kuni ko'ramiz, lekin
Kim çizgen eken sorma eken eken hoş bağıtırı ki hazır. Hemen sen tarif var. Hoş etliyendik. Daha bu divan diyeyim tarifi bu. Bu divan bizi şuna çarrakamızdaki joyumuz, administrasyon özgürgen eken bir kopya koyuyemiz. Eki hüt şuna kadar cüde kub nersen tarifi var. Bu da kolası. Daha ziyan yani, keyin sekin sekin etki çeyi bulur. Yaşar. Rahmat zor. Şimdi yine bir yokta şey bulardı. Bir yokta bu burçayda bizde poligrafyamız ve medya bölümümüz var. Medya bölümünü başlayalımız. Medya'dan başlayalımız. Azlar, hazır bizni cemaamız bilen, ne deydi? İş faaliyetimiz al var edigen, hazır ekran ortada, kamera ortada hizmet edigen yigitler, hammamız şu joyda işliyimiz. Meni özüm ham şu xonani sizga ko'rsatamiz. Xudo xolasi, botir ekan. Marhamat. Ha, assalomu alaykum hammaga. Qachonsizlarmi? Otajon aka, o'zingiz endi ma'lumot berasizmi media xona haqida o'zgina bu xona o'zi nima uchun tashkil qilingan, bu yerdagi jihozlar nima uchun olingan, media o'zi kerakmi o'quv markaziga, shular haqida ham ozgina aytib o'tsangiz. Albatta, hozirgi demak, davrda deymizmi yoki hozir biz yashayotgan paytda biz teng bo'lmana Toshkentda hozirgi vaqtda markazlar yoki umuman nodavlat ta'lim muassasalari juda ham rivojlanyapti va hozirgi paytga kelib reklama umuman boshqa tarafga qarab ketdi. Ya'ni oldinlari mashhur insonlar chiqib, o'sha aytib, mana shu joy yaxshi tavsiya qilgan bo'lsa, hamma juda ko'p yaxshi bildirardi va o'sha joyda deylik o'sha ish juda faoliyat yurishar. Lekin hozirga kelib bu reklama umuman boshqacha bo'ldi-da, hozir faqat bor narsani imkon qadar maksimal darajada ijtimoiy tarmoqlarda, har xil platformalarda targ'ib qilish qanday bo'layotganini ko'rsatib berish hozir juda ommalashgan. Shuning uchun va bu odamlarga yoqadi. Shuning uchun media bo'limi juda muhim, chunki media bizdagi hamma narsani, to'liq bor narsani borligicha ko'rsatib bera oladigan muhim jihat va bu yerda ham o'zgarishga mutaxassislar ishlash kerak deb o'ylaymiz. Shuning uchun biz bu yoqqa juda ham ko'p anaqalardan keyin mana Otabek Hashimovni shaxsan taklif qilganmiz, xudo xolasa. Ular juda ko'p kuzatganmiz, uni shulardan so'rasangiz, bular juda ko'p yaxshi narsalar aytib beradi. Hajolanmang. Ana unda bo'lmasam bu yerda ishlayotgan yigitlardan ham o'zim jamoadoshlarimdan ham ozgina intervyu olsak. Albatta. Keling, birinchi navbatda assalomu alaykum. Alaykum assalom. Otabek, yaxshimisiz? Yaxshimi? Hozir tashrif buyurayotgandek Yakkasaroy filialiga bu yerda media xonamiz bor deyishdi. Kelib, buni ham ko'rsatyapmiz. O'zingiz haqingizda ozgina bizning kuzatuvchilarimizga ma'lumot bersangiz. Sizni bilamiz, ko'pchilik taniydi baribir. Assalomu alaykum hammaga, Temurbek, Botirjon aka va bizani ekran ortida kuzatayotgan hamma do'stlarimizga salom berib qolamiz. Mani ismim Otabek, shu Registon o'quv markaziga shu 2 oycha bo'lib qoladi, xudo xolisi qo'shilib bir axil bir jamoada ishlab kelganimizga. Mana shu o'yingiz bilan har xil filialdagi tashriflar buyurib, tashriflar qo'yamiz va keyin shu universitetga buyurib, universitetdan tashriflarni qilib chiqyapmiz sekin-sekin. Mana shu yaxshi qilib silamash xonaga kelib, chunki bu yerda butun o'sha bir jamoamizdan ko'rishimiz mumkin. Ana misol uchun YouTube'da siz men chiqqanligim bilan bu yerda 6ta, 7ta, 8talab shu bir jamoa ishlaydi. Mana bizning dizaynerimiz Ma'murjon yoki mana ekran ortida Komron degan dizaynerimiz bor. Kelgan yana 2ta bitta operatorimiz Kamoliddin o'sha akademiyaga ketishgan hozir. Akademiyada shu Amirbek bilan birga darslarni olishyapti. Xudo xolisa kutib qolinglar. Media jamoasi va shu Registon jamoasidan sizlarga yaqinda tez kunlarda shu ingliz tili marafoni boshlanadi. O'shanda bir ishlashyapti bolalar va kemini bo'ldi Shahnoz opamlar borlar. Shu mana montajlarni hozirgi kundagi chiqayotgan yaxshi-yaxshi videolar o'zlari shu montajlar qilib beryaptilar. Va yana shu jamoamizga yangi bir Otabek degan bola qo'shilgan. U bola ham shu animatsiyalarni ustida ishlayapti sekin-sekin. Ko'rsatmasi shunaqa bir jamoa shakllanyapti. Boya bir o'rinli savol berdingiz. Hozirgi kunda media qanchalik bu o'quv markaziga muhim deyilgandek, biz Avaz akamlar bilan, ya'ni shu o'quv markaz asoschilari bilan birgalikda ustozimiz bilan bir anaqaga borganimizda kamera olish uchun magazinga kamerachi aytyapti. Nima qilasizlar? Bu 4000 dollarga bitta apparat olib, uni o'rniga 600-500 dollarlar ham bo'ladi-yu deyshyapti-da. Men shu ustozimiz bizga shunchalik bir ishonch bildirib, shunaqa kameralarni olib berishdi. O'shanga ham biz qo'limizdan kelgancha bir mehnatlar qilishga harakat qilyapmiz. Bu albatta shu butun bizning bir jamoaning mehnati. Kamchiliklariga bir roz bo'lasizlar. Shunaqa. Men endi o'zim hozirgi kunda shu Webster universitetida 3-kursga o'tdik, xudo xolisa.
3 kursu tahsil olamiz ve mana shu sizlar oldingizda chiroyli chiqib gapirishimizga sabablardan yana biri bu M-Factor'da ishlaganmiz. Ya'ni shu biznes bo'yicha ko'rsatuvlar qilishadigan ustozlarimiz Hasan aka, Husayn aka bilan Mamad Saidovlarni shogirdligi bo'lib va kelgan shu Registonni ham medialigimiz uchun imkon qadar shu bir bloglar qilib, videolar qilib yoritib borishga harakat qilamiz. Shunaqa. Yaxshi, rahmat fikrlar uchun. Ota va aka meni ham ustozim bo'ladilar. Shu o'rinda aytib ketay, rahmat aytib, M-Factor'da fabrika degan bitta kurs ochilgandi. O'shanda biz ham SMM bo'yicha o'qib, shu yerda 3-4 kishi bilan o'qib, shu joyga kelib qolganmiz. Azizlar, bizni yangi jamoadoshimiz bor, Otabek degan. Assalomu alaykum, Otabek, yaxshimisiz? Keling, bizni kuzatayotganlarga o'zingiz tanishtirsangiz, o'zingiz bu yerda nima ish qilasiz, qachondan bu yerda ishlashni boshladingiz? O'zi men yaqinda najot ta'limga o'qishga kirdim, motion grafik yo'nalishi bo'yicha. 3 oydan beri tahsil olyapman. Lekin qo'shimcha shug'ullanish uchun bu jamoaga qo'shilishga qaror qildim. Ya'ni o'zim o'rgangan narsalarimda bitta kelib mashg'ulot bo'ladi. Boshlanishiga o'zimni ismimda ko'proq ishlash uchun shu yerda ishlashga qaror qildim. Ruxsat so'radi, mana ruxsat berishdi. Jamoaga qo'shilib, mana animatsiyalarni qilishni boshladim. Hozir sekin-sekin o'zimni ishlab kuchayib ma'lum bir o'ringa chiqqanda ma'lum bir yaxshi natijalarga birgalikda Registon bilan erishaman degan umiddaman. Assalomu alaykum. Xushmisizlar yigitlar, charchamayapsizlarmi? Qarang, bular men taniyman, o'zim yaxshi taniyman. Bu yo'q kishi Kamoliddin bo'ladilar, yo'q kishi Amirbek bo'ladilar. Ular hozir syomka boshlamasidan oldin ketayotib, akademiyaga ketayotdi. O'zingizdan ishlaringiz haqida ozgina tanishtirib, bizni ko'rayotganlarga o'zingiz haqingizda ozgina ma'lumot bersangiz yaxshi bo'lardi. Assalomu alaykum. Mening ismim Kamoliddin. Men media jamoasi a'zosiman. Xo'p. Biz shu 1-2 soat oldin 1-2 soat oldin akademiyaga borib, bu yerda ochiq darslar o'quvchilarimiz uchun Islombek aka bilan birgalikda ochiq darslar olib o'tdik. Xudo xohlasa ular tayyorlab bo'lgandan keyin YouTube'da ko'rib qolasizlar. Mana Amirbek aka bitta-ikkita so'z bersak. Assalomu alaykum. Mening ismim Amirbek. Media jamoasi a'zosiman, SMM bo'limida. Hozir Registon Akademiya filialiga boruvdik. Xudo xolasa marafon kurslarimizni tashkil qilamiz. 7 kunda barcha zamonlarni, shu ingliz tilida o'tiladigan barcha zamonlarni 7 kunda o'tib berish maqsad qilib qo'yganmiz. Shu Islombek aka ustozimiz bilan birga hozir shu jarayonni, darslarni syomka qilib kelyapmiz. Xudo xolasa keyingi haftada shu marafonga e'lon beramizda. Marafonni boshlaymiz. Rahmat, Temurbek. Qisqacha aytib ketyapmiz, lekin boy aytgandek, asosiy filial bo'lgan uchun tashkilotlarimiz juda ko'p mana shu yerda. Bitta o'quv markaz emas, o'sha nashriyotimiz, poligrafiyamiz yoki mediamiz, call centerimiz deysak, ularni o'zini alohida-alohida ko'rsatib o'qisak bo'ladi. Lekin hozir teng miqdorda hammasini ozgina-ozgina xudo xolasa aytib ketyapmiz. Mana endi hozir poligrafiyamizga keldik. Rec print poligrafiyasi bu yerda ham, demak, bizda dizaynerlarimiz va maxsus nimalarimiz bor. Jarayon ketyapti ekan. Bu yerda nima bo'ladi? Qisqacha aytib o'tsak bo'ladi. Masalan, o'sha aytgandek, media bo'limi bizni yoritishimiz bilan shug'ullansa, bizni ishimizni, faoliyatimizni, xudo xolasa. Poligrafiya nima qiladi? Poligrafiya o'zgarishda, demak, bizni boy aytgandek, chiqaradigan har xil, masalan, deylik, oddiy kalendarlar, yokida masalan biron bir sertifikat kerak bo'ladimi yoki masalan bizda sovg'a uchun qandaydir paketlarmi yoki bizni o'quv markazimiz haqidagi jurnallar, kitoblar bo'ladigan bo'lsa, bizda poligrafiya xuddi mana shu narsalarni qilib, tayyorlab, uni chiqarib beradi va bu poligrafiya faqat Registon emas, juda ko'p boshqa o'quv markazlari uchun ham shu nima, bu yerda masalan o'sha bizni reklama flyerlarimiz, jurnallarimiz va o'zgarishi shunaqa narsalarimiz aynan mana shu yerda tayyorlab, bu yerda o'zining alohida dizaynerlari bor, bu yerda o'zining alohida o'sha ishlab chiqaradigan joyi bor, sexi, u yerda ishlab chiqarishib, xudo xolasa nima qilishadi. Asosan bu poligrafiyani ham sohasi shu ta'limga oid firmalarga kerak bo'ladigan o'quv adabiyotlar, o'quv qo'llanmalar yoki har xil masalan narsalarni chiqarib yetkazib berish, xudo xolasa. Botirjon aka, poligrafiya bilan tanishib chiqdik, bo'lmasa sekin boshqa tomonlarga ham o'tsak. Menimcha, ekosaroyi aylanib bo'ldik. Xohlasa, albatta. Bu yerda o'quvchilarga, bilim berayotgan ustozlarga, insonlarga, shu yerda ishlayotgan hammaga rahmat aytib qolamiz. So'nggi so'z o'rnida o'zingizni ham bizni kuzatuvchilarimizga fikringizni
beri otsayız, maksatlar gelecekteki şuna haqida ham yoshlarga. Xo'p, avvalambor sizlarga rahmat. Mana shunchalik e'tirof qilib, biz mana filialga ham keldinglar. Undan tashqari shunchalik o'quv markazimizni yoki umuman boshqa nima sohalarda bizni to'liq ko'rsatib, yoritib berayotganligingiz uchun sizlarga avvalambor rahmat deymiz. I bularning hammasiga asoschi bo'lgan, sababchi bo'lgan Avaz aka Tulavovga ham o'zimizni juda ko'p rahmatlarimizni aytamiz. Chunki aynan ular asos solgan mana shu loyiha, startup desek, bu juda eng boshidan, eng noldan boshlangan bo'lsa, masalan, hozirga kelib juda katta bir narsaga aylandi. Bu xuddi fikr, fikrdan keyin g'oya, undan keyin mafkuraga aylanadi-ku. Xuddi mana shunaqa ta'limni rivojlantiramiz degan bir fikri bizni ko'pchilik bo'lib bitta markaz ochdik, keyin ko'plab markazlar ochdik va hozir kelmasam 30 mingdan ziyod bolalar bu yerda o'qib, ta'lim olib, rozi bo'lib ketdi. Bu endi bu faoliyat endi boshlandi. Hali deylik, xudo xolisa bundan ham rivojlanaveradi. Undan ham tashqari deylik, mana bu poligrafiya yoki boshqa media bo'limimiz hozirda ingliz tili bo'yicha marafonni boshladik dedi. Xuddi shunaqa tillarda ham videolarni olib deylik joylasak-da, undan ham 100 ming bola o'rganadi, yoki million bola ingliz tilini o'rganadigan bo'lsa, uni ham o'ziga yarasha deylik savobi bo'ladimi yoki ulushi bo'ladimi tegadi va xudo xolasa mana bu ishlarni hammasini eng boshida boshlagan Avaz akaga avvalambor rahmat deymiz va mana bu yerda ishlayotgan o'quv markazining o'zini sohasiga kelsak 200 dan ziyod xodim ishlayapti bu yerda. Mana bu xodimlarni ham hammasiga demak rahmat aytamiz, chunki masalan bu ishlar bo'layotgani faqat bittagina Avaz akani to'g'ri Avaz aka boshladilar, lekin bu yog'iga rivojlanishi mana bu darajaga yetib chiqish uchun boshqalarda ham juda ko'p qo'shgan hissalari bor. Masalan, ba'zilari balki hozir biz bilan emasdir, chunki juda ko'pchiligi chet elda yoki boshqa joyda sohada ishlayotgan, lekin to'g'risi ular ham aynan bizni mana shu ko'rib turgan joylarda yoki mana shu ishlarimizni mana shu darajaga yetib kelishiga juda ko'p yordam bergan, o'zini mehnatini singdirgan. Ular uchun ham biz ularni doim anaqamizda turadi, ularga ham juda ko'p rahmat deymiz va xuddi shu qatorda xudo xolasa bizni kelajagimizga ishonib, dalchi biz bilan oxirgacha ketmoqchi bo'lganlar yoki ishlayotganlar yoki kelajakda bizga qo'shilmoqchi bo'lganlarga ham xudo xolasa rahmat deymiz. Biz hammani kutyapmiz va boya aytilgandek biz maqsadimiz albatta natija va natija ham albatta o'zgarishi masalan, lekin faqat bittagina natijani o'zi emas, bu yerda o'sha aytilgandek juda keng qamrovda tushunishimiz kerak. Biz ta'limda faqat natija bo'lmaydi, ta'limda tarbiya bo'ladi, natija bo'ladi, keyin o'sish bo'ladi. Xudo xolsa bunda respublikani rivojlantirish orqasidagi mafkura yotibdi. Mana bu narsani birgalikda xudo xolasa olib chiqamiz, xudo xolasa. Rahmat Botirjon aka fikrlaringiz uchun. Shu bilan bugungi tashrifimiz o'z nihoyasiga yetmoqda. Bizni kuzatib turgan insonlarga, abituriyentlarga, o'qituvchilarga aytib qoladigan gapimiz, layk bossang, o'zingizni fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Bu orqali bizni ishimizga, o'zimizni YouTube algoritmiga mos ravishda topga chiqishimizga yordam bergan bo'lasiz. Dislayk ko'za ham bosaveringlar. Rahmat deb qolamiz. Yana bir narsa, keyingi tashrifimizda qaysi filialda bo'lishini xohlayapsiz, buni ham izohlarda qoldiring. Rahmat hammaga, rahmat Botir aka sizga ham maroqli sayohat tashrif uchun. Bo'ldi. Rahmat. Sog' bo'ling.